أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xohlang, xohlamang, mana shu 5 tani bittasiga bittamiz to'g'ri kelamiz. Bu menga taalluqli gap emas ekan demanglar. Hammamizga tegishli narsa. Hukamolar aytibdilar, farzandlar 5 toifa bo'ladi debdilar. Birinchi farzand toifasi ota-onani buyurgan birorta ishini qilmas ekan. Kimga kerak bunaqa farzand? Kim Xudodan shunaqa farzand so'ragan? Parvardigor, menga bir farzand berginu, birorta ishda menga itoat qilmasin, mani aytganimni qilmasin deb so'ragan mard bormish edi. Yo'q. Solih va soliha farzand ato qilgin deb so'raladi duolarda. Birinchi toifa farzand ota-onani buyurganini mutlaq qilmas ekan. Oqlikni ulamolarimiz 36 toifasini sanabdilar. Farzandni ota-onaga oq bo'lish turini 36 turi bor ekan. O'shani birinchi toifasi, birinchi pag'onasi oqlikni. Farzandni yomonligidan ota-onani ko'ziga yosh kelib, chipirigini tagi nam bo'lib qolsa oq bo'lar ekan farzand ota-onaga. Ikkinchi toifa farzand ota-onani buyurganini qilar ekan, lekin zo'rma zo'rakay qilar ekan, majbur qilar ekan. Ish buyurganini o'zidayoq burnini tirishtirib, yuzini tirishtirib, ish buyurayotganligini, yoqtirmayotganligini sezdirib qo'yar ekan. Buni sezgan ota nima deydi? Qo'ya qo deydi, o'zim qilaman deydi, borki ishingni qil deydi. Bu farzand ota-onani buyurganini majburan qilganligi uchun hech qanaqa savob berilmas ekan bu ota bu farzandga. Uchinchi toifa farzand ota-onani buyurganini qilar ekan, qilib minnat qilar ekan ketidan. Hajga dedingiz, qaysi pulingizga borib keldingiz der ekan. Kasal bo'ldingiz, bemor bo'ldingiz, banisada yotdingiz, qaysi oylik, qaysi pensiyangizga dori oldingiz der ekan. Yeganiz oldida, yemaganiz orqada maza qilib o'tirsangiz-chi, yana nima istaysiz mendan der ekan. Bu farzand ota-onani buyurganini qilib minnat qilganligi uchun bu farzandga gunoh yozilar ekan. Mana shu 3 toifa farzandni qaysi biriga mansubmiz qani? Kecha otamiz tirikligida birinchisini ishini qildikmi, ikkinchisini mi, uchinchisini mi? Bugun farzandlarimiz qaysi birini ishini qilyapti? Fozilxon Qorakamlarni tanimagan, eshitmagan odam bo'lmasa kerak. Alloh rahmat qilsin ustozimiz. Otalarini Yosinxon To'ram degan zot o'tganlar. 85, 86, 87 yillarda aqllari zoyi bo'lib qolgan ekan, majnun bo'lib qolgan ekanlar. Qorakam masjidda ishlayman dedilar, bir mashinam bor. Uyiga kelaman, dadamlar qo'y bolam, meni uyimga olib borib qo'ygin deb aytadilar dedi. Uyimga olib borib qo'ygin, o'zlarining uylarida uyimga olib borib qo'ydilar ekan. Mashinamga o'tkazaman da ko'chalarni aylantirib olib kelib, aylantirib olib kelib uyiga olib kelaman. Ey bolam, baraka top, baribir o'zingni uying yaxshi deb duo qiladilar deydi. Bir sabab bo'lib ishdan bo'shadim, mashinamni sotib oldim. Dadamlarni janjal to'polanglari ashu-ashu uyimga olib borib qo'y. Mashinam yo'q, ming'izaman desam, uyda bir arava bor. Bir to'shakni solib dadamlarni aravaga o'tkazib, g'ing qilib hovlida aravada aylantirib, aylantirib olib kelib, mana uyingizga keldik desam, "Ey barakatob bolam, o'zingni uying yaxshi" deb duo qiladilar deydi. Shu kunlarda mashaqol o'tirdi. Bir kun duoga qo'l ochib, "Qo'lingni och bolam" dedilar. Menga qilayotgan xizmatlaringdan men roziman, Xudoyam rozi bo'lsin. Iloho, orqangdan dunyoni podsholari yursin deb duo qildilar deydilar. Men endi hech qayerda ishlamasam, hech kim bo'lmasam, meni ortimda qaysi podsho yuradi deb endi dadamlar jinni boshlar tomlari ketgan, aqllari zoyi aytdilarda qo'ydilarda deb qo'ydim deydilar. Mustaqillik bo'lib ishlarga tiklanib taqdir taqozosi bilan diniy qo'mitaga, O'zbekiston diniy qo'mitasiga rahbar bo'ldim. 2012 yil Buxoro, Samarqandda Abu Lay Samarqand diniy bir
necha ming yillik, necha yuz yilliklar munosabati bilan o'sha joydagi bir marosimga bordik. Prezidentimiz o'sha marhum Islom Karimov, butun islom mamlakatlaridan podshohlar kelgan. Imom Moturidiyni haligilarga ketyapmiz, maqbaralarga qarab ketyapmiz. Islom Karimov bolam, haligi qoraka siz oldinda yuring deb mani oldinga o'tkazib yubordi deydi. Oldinda o'tib ketyapman, orqamda dunyo podshohlari kelyapti, yig'layapman. Birtasi kelib, "Ey qoraka, nimaga yig'laysiz? Axir orqangizda dunyo podshohlari kelyapti. Yig'lamang, nimaga yig'laysiz?" desam, "Ey bir paytlar otam, bolam, men sendan roziman. Dunyo podshohlari orqangdan yursin" deb duo qilsalar, "Ey dadam, jinnida endi aqllari yo'q, aytib qo'ydilar-da" deb yuribman. Dadamlarni o'sha duolari ijobat bo'lgan ekan, mana podshohlarning oldida yuribman degan ekanlar. U sizu bizlar birovni jinni deyishimiz mumkin ekan, lekin ota duo qilsa, ona duo qilsa farzandni, bu jinniku demas ekan, duosini qabul qilaverar ekan Parvardigor. Boyaginda o'rtani olib borayotgan okamiz jannat onalar oyoq ostida dedilar. Onalar sahobiylarga aytdilar o'tirganlarda payg'ambar alayhissalom, jannat sizlarni tuqqan onangizning oyoq ostida deganlar, sahobiylarga aytganlar. Onani haqqini ado qilgan mard bormish edi. Qizga ish buyuribdi ona, "Bolam, kirlarni yuvib qo'ygin, idish tovoqlarni yuvib qo'ygin, hovlilarni supurib qo'ygin. Eshiklarga suv sepib qo'ygin, hamma qilganini, hamma aytganini qildi." Onasiga jur'ati yetmasdan qog'ozga yozibdi, "Ona, hamma buyurganlaringizni qildim. Kirlarni yuvib qo'ydim. Narxi 25 ming so'm bo'ladi. Idish tovoqlarni yuvdim, narxi 25 ming so'm xizmat haqim. Hovlilarni supurdim 25 ming so'm. Ko'chalarga suv sepdim 25 ming so'm, hammasi 100 ming so'm bo'ladi" deb narx yozib qo'yibdi. Qarasa qog'oz turibdi. Ona ham tagidan yozibdi, "Bolam, senga homilador bo'ldim. Seni 9 oy 9 kun ko'tardim. Har qandoq yuk ko'targan inson kunduzni ko'tarib, loqal ko'targan yukini kechqurun qo'yib qo'yadi. Har qandoq yuk ko'targan inson bu qo'lidan bu qo'liga olib bir xordiq oladi. Lekin men seni kechqurun ham olib qo'ya olmasdim, bu qo'limdan u qo'limga ham ola olmasdim. Seni bag'rimda saqladim. Senga zarar yetmasin deb ko'ynim tusagan narsani yey olmadim, ko'ynim tusagan narsani ich olmadim. Bu seni 9 oy 9 kun ko'tarib yurgan xizmatim tekin san uchun" debdi. "O'limga ro'para bo'lib seni, azobga ro'para bo'lib tug'dim." Ulamolar aytayapti, onani bolasini dunyoga keltirayotgandagi to'lg'oq dardini, azobi inson tanasidagi 20 ta suyakni sindirgandan battar azob beradi deyapti. Bitta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Ikkita, uchta suyagi singan inson qaysi ahvolda yashaydi? Endi 20 ta suyagi singan insonni hayotini, yurishini, turishini ko'z oldingizga keltiring. Onalar mana shuncha azobni tortib tug'ar ekan, mana shu xizmatim ham senga tekin debdi. Dunyoga yig'lab kelding, ko'ksimdan oppoq sut berdim. Birinchi xizmatim, birinchi vazifam faqat seni qorningni to'yg'izish, seni uxlatish, seni oq yuvish, seni tinchlatish edi. Sutni ichasan, 1-2 soatdan keyin ana shu sutni najosat qilib chiqarasan, men hazar qilmay jirkanmasdan, hazar qilmasdan seni o'sha axlatlaringni tozalardim. Non yeydigan qo'lim bilan ana shu axlatingni ushardim. Shu xizmatlarim tekin" deb shu kunigacha bo'lgan hamma xizmatlarni yozibdi. Endi aqlimizga, vijdonimizga savol qilaylik. Agarda onalarni xizmatiga pul to'lashlik mumkin bo'lganda, birorta mana shu yerda boyvachcha bormidi onani haqqiga? Onani xizmatiga pul to'lab beradigan xizmat bir boyvachcha bormi? Milliarder bormi dunyoda? To'rtinchi toifa farzand, loqal shunisi nasib qilsin, ota-onani buyurgan ishini buyurganidan afzal qilib qo'yar ekan, qotirib qilib qo'yar ekan. Buni ko'rgan ota-ona, "Umringdan baraka top, bola, men sendan roziman, Xudo rozi bo'lsin. Menga qilayotganlaring farzandlaringdan qaysin. Dunyo turguncha turgin, iloho orqamda qolgin" deb duo qiladi.
bu duoni olgan farzand to shu xizmatlarni farzandidan ko'rmaguncha dunyodan o'tmaydi. Bir hoja akamiz bo'lardilar. 76 yil qahraton qish yanvar oyi ko'chada tizza barobar qor deydilar. Onamlar bilan sandalda o'tirib yelkalarini silab o'tiribman. Bolam, labbay onajon, bozorlarda qulpinay bormikin deb so'rab qoldilar deydi. 76 yilni tasavvur qiling, ko'z oldingizga keltiring. Qayerda karzinka bor edi, qayerda supermarketda qulpinay bor edi, qani eting? Ha bor onajon, yegis kelyapti bilsam, bir 3-4ta bo'lganda yerdim dedilar. Bor hozir olib kelaman deb shunda chiqib Moskvani samolyotiga o'tirib borib Moskvadan olib keldim deydilar. Yesalar 3tami 4ta yedilar. Shunaqangi duo qildilar, o'sha kundan boshlab dunyo ketimdan quvlaydigan bo'lib qoldi deydilar. Mana onani duosi. Onani duosi, otani duosi farzandni yillar davomida riyozat bilan, mashaqqat bilan, pul bilan, lavozim bilan yetolmaydigan martabasiga yetkazadigan duo birdan bir duo shu. Kalomi sharifda dedi Xudoyim, ota onang shunda rizoyim, ota onang rizo shunda rizoyim. Hayotda hamisha rasuli akram, ota onalarni tutib mukarram bo'lsang sen agar jannat qasdida, jannat seni onangni oyog'i ostida. Oxir bu so'zni tagiga yetarsan, avvalo onangni rozi etarsan. Hech qachon o'xshamas ular do'stinga, hech qachon tiqishmas somon po'stminga deyapti. Qancha do'stlarimiz bor edi bir ko'z oldimizga keltiraylik hayotda. Lavozimda yurganimizda pullarimiz ko'p paytda qancha do'stlar bor edi. Qani endi u do'stlar? Haqiqiy do'st bu ota-ona. Boshingizga davlat kelsa haqiqiy suyunadigan, haqiqiy boshingizga g'am kelsa g'am chekadigan do'st bu ota-ona. Ota-onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am deydilar. 5-chi toifa farzand ota-ona bilan birga yashar ekan, ota-onani dunyo qarashini, xarakterini o'rganar ekan. Ota-onaga nima yaxshi ko'radi? Qo'l mevalardan nimani yaxshi ko'radi? Ishtaha bilan yeydi. Qanaqa ovqatlarni ishtaha bilan yeydi? Go'shtlikmi, go'shtsizmi, suyuqmi, quyuqmi? Hammasini bilib, bu narsalarni ota-ona buyurmasdan turib muhayyo qilib qo'yar ekan. Palon narsa yegim kelyapti demas ekan, o'shani oldindan muhayyo qilib qo'yar ekan. Alloh taborak va taolo ota-onalariga eng ko'p yaxshilik qilguvchi farzand deganda mana shu eng oxirgi 5-chi toifa farzandlarni nazarda tutgan ekan azizlar. Boya Nazirjon hojimni uylarida ham bir oz masala qilib berdim. Islomda odob bor. Islomda odobini eshiting. Bizlarda bugun bormi shu odob? Shu xonadonimizda farzandlarimizdan ko'ryapmizmi yo bizlar kecha ota-onamizga qildikmi? Bu odob nima? Erta bilan uyqudan turdingiz. Alhamdulillah duogo'y ota-onangiz bor uyda duogo'yingiz. Oldilariga kirdingiz. Hozir kirayotganlar bor, kirmayotganlar bor. Bir uyda turib otasi bilan 2-3 kunda ko'rishadiganlar bor, ko'rishmaydiganlar bor. Erta bilan hammanglar eshitib olinglar, ota-onasi borlar. Ota-ona bilan ko'rishgan paytda assalomu alaykum. Ota-onani qo'lini o'pib, peshonaga surib ko'rish bor. Qaysi biringlarni ota farzandinglar bugun qo'linglarni o'pib ko'rishdi? Bormi shu joyda? Bitta oila bormi? Qo'lingizni o'pib peshonasiga surgan farzand bormi shu yerda? Shu ota bormi? Yo'q. Nima uchun yo'q? Yo'qligi oddiy narsa. Chunki kecha ota-onalarimiz tiriklik paytida bizlar ularni qo'lini o'payotganligimizni ko'rmadi ular. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Agar kecha bizlar otamiz, onamiz tiriklik paytida qo'llarini o'pib peshonamizga surganimizda edi, bugun farzandlarimiz qo'limizni o'pib peshonasiga surayotgan bo'lardi. Nima uchun o'pish kerak bu qo'lni? Bu qo'lni shuning uchun o'pish kerakki, bu qo'lni o'rin bosari yo'q. Bu qo'l o'tgandan keyin otangiz o'rniga amakingizni ham, tog'angizni ham o'tkazib qo'ya olmaysiz. Onangizlarning o'rniga ammani bilan xolani ham o'tkazib qo'ya olmaysiz. Bu bitta
bitta qo'l dunyoda. Dunyo podshohligi bitta bo'lsa ham, dunyodan o'sa ikkinchi podshoh davom ettirib ketaveradi. Katta bir tashkilotning rahbari o'lsa, uni muavini ishni davom ettirib ketaveradi. Lekin oilamizda otamiz o'tsa, onamiz o'tsa, bularni o'rniga o'tkazadigan o'rinbosar yo'q. Mana shuning uchun bu qo'lni o'pish kerak. Otalarning qo'llariga qarang, ajin bosib, bugun qaltiroq bosib, qo'lidagi narsani ucha olmayapti. Nima uchun? Kim uchun? Farzand uchun emasmi? Farzandim o'qimishli bo'lsin, farzandim uyli bo'lsin, oilali bo'lsin, mashinali bo'lsin deb bu qo'llar kecha loyni loy changallab issiqni issiq sovuni sovdimasdan tinimsiz mehnat qildi. Mana shu qo'l sababidan bugun savlat to'kib o'tiribmiz. Bu qo'lni o'pishga arzimaydimi endi? Bir joyda mana shu masalani aytsam, amri ma'ruf qilsam, amri ma'rufdan ko'chaga chiqqandan keyin bir yigit keldi. Qoraqa hozir ota-onani qo'lini o'pish haqida gapirdim. Ularni qo'lini o'piyotgan paytimizda ularni qo'lida infeksiya bo'lsa-chi deyapti. Men aytdim, yoshing nechida sana dedim. 27 da dedi. 27 yil oldin pampiris ham yo'q edi dedim. Oyog'ingni uchidan mana beringacha infeksiyaga qorishib yotuvding, axlatinga qorishib yotuvding. Axir shu qo'lku seni tozalagan. Bolamni infeksiya bosib ketibdi demadi-ku, seni oq yuvib oqtaradi. Xotiningni labida pomada bo'lsa infeksiya demayapsan-ku, badbaxt desam, men buyog'ini o'ylamanman dey. O'lganda o'ylaysanmi? Qachon o'ylaysan? 27 ga chiqib o'ylamasang. Bir oilaviy mojaroga bordik, ota-ona infarkt, insult bo'lib qolgan badbaxt farzand mana shunda o'tiribdi. Odob haqida gapirib keldim, oyatlardan, hadislardan gapirib keldim. Oxiri, mana ota-onangning qo'lini o'pish bor, shu o'p qo'lni o'payapsanmi desam, o'tiribdi. Buni o'ylab ko'rish kerak, qoraka deydi. Men o'zini qo'lini ikki marta o'pib misol tariqasida ko'rsatdim. Otangni bunda o'pasan, onangni bunda o'pasan desam, o'ylab ko'rish kerak deydi. Men aytdim, badbaxt dedim. Sen hozir mana shu isqirt qo'lingni ikki marta o'pib peshonamga surdim. Men bu qo'lingdan bir so'm pul olmaganman, bir burda non yemaganman. Senga pul bergan, senga non bergan qo'lni o'pgin deyapman. Desam, ko'zidan yosh chiqarib, meni kechiring. Kechirimni mendan emas, ota-onangdan so'ragin. Shu og'irmi shu qo'lni o'pish? Yo arzimaydimi bu? O'pishga arziydigan qo'l emasmi bu? Hozir nima uchun kelinlar qaynataga qaynanaga tikka qarayapti, sammanga boryapti? Nima uchun? Farzandni o'zi ustozlik qilyapti bu borada. Otasiga qarshi gapiryapti, onasini chakagini o'chiryapti, aralashmang mening ishimga aqlingiz yetmaydi deyapti, kelinni oldida, xotinni oldida qilyapti. Xuddi shuni ishga ketgandan keyin xotini qaynata qaynanaga shu muomalani qilyapti. O'shaning uchun qaysi bir xonadonda ota-onani qo'li o'pib peshonaga surilar ekan, tasavvur qiling. O'g'lingiz keldida qo'lingizni o'pib ota duo qiling deb duo so'rasa, nimani so'rab bermaysiz qani? Bormi birorta qizg'anadigan, yashiradigan narsangiz? Mana buni bugundan qilish kerak azizlar. Ertaga kech bo'lib qolishligi mumkin, chunki bu qo'l yo'q bo'lib qolishligi mumkin oramizdan. Ana shu uchun ota-onani qo'lini o'pib bugun duo olaylik. Ota-onani duosini olgan inson o'tda yonmaydi. Fozilxon Qorakam ustozimiz ko'p gaplari bor. O'tda cho'k, o'tda yonmaydi, suvda cho'kmaydi. Tegirmonga chiqsa butun chiqadi. Ota-onang yo'ling yoritguvchi sham, qo'lingda shaming bo'lsa sen uchun ne g'am? Imomlardan duo so'rayapti-ku, domlalardan. Qoraka duo qiling, ishim yurishmayapti. Qoraka duo qiling, safarga ketyapman. Qoraka duo qiling, ish boshlayapman. Qoraka duo qiling, qarzdor bo'lib qoldim. Men aytaman. Qoraka bir marta duo qiladi. Tuziroq bersaydi ikki marta qiladi. Uchinchi marta vobshe qilmaydi. Ota-onangiz bersa zam qilaveradi, bermasa zam qilaveradi. Qaytaga berolmayotganini ko'proq qiladi. Shuni ham beradiganlardan qilgin. Ishini o'nglagin, akasidan kam qilmagin deb. Bunaqa duoni qattiq kim qilib beradi? Ka'batullohning imomi ham qilib berolmaydi ota-onangiz qilgan duosini. O'shaning uchun ota-onani duosini olish kerak. Hayotingda madad kerak bo'lsa deydi. Madad so'zini teskarisiga o'qigin. Madad so'zini teskarisiga o'qisa dadam degan so'z chiqar ekan. Hayotingga ma'no kerak bo'lsa ma'no so'zini teskarisiga o'qigin deydi. Ma'no so'zini teskarisiga o'qisa onam degan so'z chiqar ekan. Ey inson deydi. Hayoti dunyoda seni madading ham, seni ma'noing ham shu otang va onangdir dedilar. Voy bu okamiz aytdilar-u, otasi bolasini yelkasiga qo'yib kim zo'r degandi ikki marta men zo'r degandi. Nimaga otani borligi uchun shu gapni aytyapti? Otani duosi shu gapga majbur qilyapti. Otadan keyin, onadan keyin
suyanchiq tog'imiz yo'q azizlar, ishonadiganimiz yo'q. Muso payg'ambar onalari o'tgan ekan. Onalarini tobut haligi kafallab, tobutga solib qabristonga olib borsalar, qabr qazib qo'yibdilar ekan. Muso alayhissalom kecha ona uyimda farishtadan bo'lib o'tirgan oppoq libosda duogo'yim bo'lgan mehribonim onamni endi shu qabrga qo'yamanmi deb onalarini qabrlariga bag'rlariga bosib hushlaridan ketib qolgan ekan. Bir qancha vaqtdan keyin o'zlariga kelibdilar. "Ey onamni ko'mishim kerak, ahli farzandlik burchim, onalarni ko'mibdilar." Tavrotdan tilovatlar qilib, duo qilib shunday qabristondan chiqsalar, Xudoy taolodan vahiy kelgan ekan. "Ey Muso, bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling" degan ekan. "Ey Parvardigor, san bilan ko'p gaplashdim. Xo'p gaplashdim. Bir marta shu gapimiz orasida o'zingizni ehtiyot qiling demagan eding. Nima uchun aynan onam o'lgan kuni o'zingizni ehtiyot qiling deyapsan Parvardigor" degan ekan. Xudoy taolo, "Ey Muso, siz erta bilan uyingizdan ko'chaga chiqib ketganingizda Parvardigoro, Muso o'g'limni o'zingga omonat topshirdim. Shikastlardan asragin, yo'ldagi ofatlardan, yomonlardan asragin, bag'rimga salomat keltirgin" deb duo qiladigan duogo'yingiz bor edi. Uyga kelganingizda, "Keldingmi bola, mana buni ichib ol, mana buni yeb ol" deb sizga mehribon onangiz bor edi. Mana shu onangiz bugun duogo'y onangiz dunyodan o'tdi. Mana shu duo sababidan sizni ko'p shikastlardan saqlayotgandim. Bugundan boshlab o'zingizni ehtiyot qiling deb ogohlantiryapman" degan ekan. Payg'ambari Muso, Musoyi Kalimulloh, Qur'oni Karimda nomlari zikr qilingan, ilohiy kitoblardan Tavrotni qo'llariga qabul qilgan zot onani duosiga muhtoj ekan. "Sizni bizlar kimmiz endi payg'ambarni oldida? Yo sizni bizlar muhtoj emasmizmi ota-onani duosiga, birodarlar?" Hayolimizdan o'tkazaylik. Ota-onasi o'tganlar. Ota-onangiz kecha sizdan rozi bo'lib o'tdimi? Xursand bo'lib o'tdimi? Duo qilib o'tdimi? Bugun farzandlaringizga siz qanaqa munosabatda bo'layapti? Farzandlaringiz sizni duoingizni olyaptimi? Sizni rozi qilyaptimi? Mana bu besh toifani maqomiga bir qaraylik. Qaysi biri ekan biz? Mana shuning uchun azizlar, bundan xulosa olish kerak. Xatolarimiz bo'lgan bo'lsa, kecha ranjitgan bo'lsak, bugun borib oyoq qo'llarini o'pib duolarini olaylik. Qandoq qilib ranjitgan, qandoq qilib yig'latgan bo'lsang, shundoq qilib kuldirgin deganlar payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Chunki ota-onani rizosi bizlarni Robbimizga rizo bo'lishligiga sabab bo'ladigan eng katta omil, eng katta vosita mana shunda. Bularsiz hech kimmiz azizlar. Bugun o'tirgan maqomimiz, bugun obro'yimiz, bugungi ilmimiz, bugungi cho'ntagimizdagi pulimiz, bugungi qurgan uyimiz, bugungi uyimizda turgan yashagan farzandlarning hammasi asosi mana shular. Mana shu uchun bularni xizmatlarini qilib duolarini olaylik azizlar. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Mana bu dasturxondagi ne'matni shukri o'zingga shukr bilan ado bo'lmaydi. Buni shukri peshonani sajdaga qo'yib Subhana robbiyal a'lo bilan bo'ladi. Har qanday dunyodagi pechat ishdan borki, uni harfi telba teskari yozilgan, uni tushunib bo'lmaydi. Qachoniki pechatni qog'ozga bossak, o'shandagina uni o'ngari o'qiymiz. Insonni taqdiri peshonaga teskari yozilar ekan azizlar. Peshonani sajdaga qo'yib Subhana robbiyal a'lo, Subhana robbiyal a'lo deyursa, teskari taqdirlar o'ngari bo'lib ketar ekan. Anas ibn Malik roziyallohu anhu ulug' sahobiylardan payg'ambar alayhisolatu vasallamga onalari Ummu Sulaym olib kelganlarida 10 yashar edilar. 10 yil xizmatlarini qildim dedilar payg'ambar alayhisolamni. Bir narsani qilgan bo'lsam, "Ey Anas, nima uchun shuni qilding?" demadilar. "Bir narsani qilmagan bo'lsam, nima uchun shuni qilmading?" demadilar dedilar. Safarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga tahorat suvi qilib berdim. Tahorat qilib bo'lganlaridan keyin, "Ey Anas, so'ra tilagingni, Allohdan so'rab beraman" dedilar. "Man aytdimki, ya Allohning rasuli, mani birdan bir tilagim jannatda siz bilan birga bo'lish" dedim dedilar. "Ey Anas, bundan boshqani xohlamaysanmi?" dedilar. "Ya Allohning rasuli, faqat jannatda siz bilan birga bo'lishni orzu qilaman, shuni Allohdan so'rang" dedilar. "Mayli, men duo qilib so'rayman, lekin sen ham sajdalarni ko'paytirib menga yordam qilib turgin" dedilar. Duo o'z o'rnida, lekin sajda o'z o'rnida. Sajdani ko'paytiraylik,
Alloh teskari taqdirlarimizni o'ngari qiladi. Duoni olaylik, ikki dunyo yo'limiz ravon bo'ladi. Ikki dunyo maqsadimizga yetadi. Inshaalloh Alloh taborak va taolo hammalarimiz mana shu tinchlik degan ne'matni huzurini ko'ryapmiz. To'kin dasturxonni mazasiga ko'nikib bo'ldik. Bu obi taomlarni mazasini tatib bo'ldik. Endi bundan kamiga rozi emasmiz. Endi Alloh taborak va taologa mana shu ne'matni iza kunta fi ni'matin faraha innal ma'osi tuzilun ni'am va doim alayha bi shukril ilahi innal ilaha sari'un niqam dedilar. Ey banda, senga Alloh taborak va taolo tomonidan bir ne'mat yetgan bo'lsa, shuni shukrini qilgin, shuni rioyasini qilgin. Gunoh qilishlik, osiy bo'lishlik, Allohga teskari ishlar qilishlik, gunoh ishlarni qilish bu ne'matni ketib qolishligiga sabab bo'ladi. Shuning uchun kecha-yu kunduz Allohning ne'matlariga shukr qilginki, Alloh taborak va taolo o'ch olguvchilarning eng tez o'ch olguvchidir deyapti. Dunyoga qaraylik, oynay jahonga qaraylik. Chet mamlakatlarda bo'layotgan balolarni, ofatlarni ko'raylik. Buni hammasi nimaning sababidan? Sajdani yo'qligi, shukrni yo'qligidan azizlar. Ashhadu an la